Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari va Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari hamkorligida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Tojikiston Respublikasidan mamlakatimizga kontrabanda yo'li bilan o'tkazilgan 4 kg 810 gram opiy va 42 kg 892 gram gashish moddalari to'xtatib qolindi. Tezkor surishtiruv harakatlari davomida aniqlanishicha, Marg'ilon shahrida yashovchi 1986 yilda tug'ilgan muqaddam giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq jinoyati uchun sudlanib, jazo muddatini o'tagan shaxs Toshloq tumanida yashovchi 1987 yilda tug'ilgan tanishi bilan birga Besharq tumanidagi chegara nazorat o'tkazish punkti orqali Tojikiston Respublikasining So'xd viloyati Zafarobod tumaniga borgan. U yerda mahalliy narko savdogar bilan uchrashib, yuqorida keltirilgan ajal og'usini 10 ming AQSh dollari evaziga Sirdaryo viloyatining Xovos tumani hududiga o'tkazib berishga kelishishgan. Chegara nazorat o'tkazish punkti orqali O'zbekistonga Tojikiston Respublikasiga qonuniy yo'lda o'tdi, to'g'rimi? Zafarobod tumaniga nima deb keldilaringiz? Bu qanaqa mashinalar? Opel. Aha, chegara oldigacha olib keldimi? Ha, keyin yo'ldan bu yoqqa olib o'tdi davlat chegarasida. Shu mashin aniqlangan moddalar sizga tegishligini tan olasizmi? Lekin kuryerlar narkotik moddalarni davlat chegarasidan o'tkazgan vaqtlarida qo'lga olindi. Avval xabar berganimizdek, yashash xonadonida 7 kg 331 gram opiy moddasini kelgusida sotish maqsadida saqlab kelgan Urgut tumanida istiqomat qiluvchi 1992 yilda tug'ilgan fuqaroga nisbatan xizmatning Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida uning ko'rsatmasi asosida qarindoshining uyidan 6 kg 403 gram opiy moddasi qo'shimcha ashyoviy dalil sifatida olindi. Ta'kidlash lozimki, ushbu narkotik moddalar ham Tojikiston Respublikasidan olib kelingan. Shuningdek, xizmatning Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda Yuqori Chirchiq tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon viloyatining Baliqchi tumanida yashovchi 1963 va 1968 yillarda tug'ilgan muqaddam giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq jinoyatlari uchun sudlanib, jazo muddatini o'tagan 2 nafar fuqaro 1 kg 399 gram gashish moddasini 15 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtlarida ushlandi. Bu holatda narkotik modda Qirg'iz Respublikasidan olib kelingan. Xizmatning Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon shahrida yashovchi 1979, 1984, 1987 yillarda tug'ilgan muqaddam sudlangan 3 nafar shaxs qo'lga olindi. Ularning yonlari va xonadonlari ko'zdan kechirilganda Qirg'iz Respublikasidan keltirilgan jami 546 gram gashish moddasi borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan ushbu shaxslar nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.